idris alayhissalom idris alayhissalom qur'onda nomi zikr qilingan payg'ambarlardan biridir alloh taolo bu haqdagi oyatda ismoil idris zulkifil barchasi sabr qilguvchilardan edilar deydi andiyo surasi sakson beshinchi oyat qur'ondagi idrisni zikr qiling albatta u rostgo'y nabiy edi biz uni oliy maqomga payg'ambarlikka ko'tardik maryam surasi ellik oltinchi ellik yettinchi oyatlar qur'onda idrisni sabrlilik rozgo'ylik, oliy maqomlik kabi bir nechta sifatlari bayon qilingan ulamolarning ta'kidlashicha qobil naslini hidoyatga boshlash ular o'z zulm amallari va kufrdan qaytib ollohga tavba qilishib shariatga muvofiq ish qilishlari uchun jabroil birinchi bo'lib idris payg'ambarga vahiy keltirgan qur'onda idris payg'ambarning hayoti va ta'limoti haqida mufassal ma'lumot berilmagan shuningdek u zotning hayotini bayon etguvchi ishonchli tarixiy manba ham yo'q idris payg'ambar haqida ma'lumot bergan birdan bir bird. hukamolar tarixi kitobidir quyida ushbu kitobdan olingan ma'lumotlardan ba'zisini keltiramiz hukamolar idris alayhissalomning tug'ilgan va yashagan joylari to'g'risida ixtilof qilganlar bir guruhi idris misrda yashagan va uni xurmus al haromisa deb nomlangan deyishadi Ba'zilar esa u yunoncha armis bo'lib arablashganda xurmus 'l alloh taolo qur'oni karimda uni idris deb nomlagan idris asli misrdan chiqib yer yuzini aylangan so'ngra yana misrga qaytgan va 82 yoshida vafot etgan deb ta'kidlashgan boshqa bir guruh ulamolar idris bobilda tug'ilib o'sgan yoshligida shis bilan ibn odam ilmini o'rgangan shis uning otasining bobosini bobosi babası bo'lgan idris voyaga yetgach alloh unga payg'ambarlik ne'matini berdim va u odam farzandlaridan odam va shis shariatiga xilofan fasod ishlarni qilib yurganlarni munkar ishlardan qaytardi ularning ozginasi idrisga quloq solib itoat etdim ammo ko'pchiligi itoat qilmadi shundan so'ng u o'ziga ergashganlar bilan u yerdan chiqib ketdi va misrga kelib muqim yashay boshladi idris va unga ergashganlar misrda odamlarni yaxshi amallarga targ'ib qilib yomon ishlardan qaytarish va allohga itoat etishga da'vat qilish bilan mashg'ul bo'ldilar deb ta'kidlaydi rivoyat qilinishicha idris alayhissalom asosan quyidagi narsalarga da'vat qilgan allohning dinini mahkam ushlashga allohni yagona deb bilishga yolg'iz allohgagina ibodat qilishga